Ikkisi yo'q bir, uchi yo'q ikki, to'rti yo'q uch, beshi yo'q to'rt, oltisi yo'q besh, yettinchisi yo'q olti, sakkizinchisi yo'q yetti, to'qqizinchisi yo'q sakkiz, o'ninchisi yo'q to'qqiz, 11inchisi yo'q 10, 12inchisi yo'q 11, 13inchisi yo'q 12 nima debdi. Boyazid Bistomiy xotirjam javob beribdi. Ikkinchisi yo'q bir, yagona Allohdir. Uchinchisi yo'q ikki, kecha va kunduzdir debdi. To'rtinchisi yo'q uch, taloqdir. Beshinchisi yo'q to'rt, Tavrot, Injil, Zabur va Qur'oni Karimdir. Oltinchisi yo'q besh, bu 5 vaqt namozdir debdi. Yettinchisi yo'q olti, koinotning yaratilishidir, ya'ni 6 kunda yaratilganidir. Sakkizinchisi yo'q yetti, 7 qat osmondir. To'qqizinchisi yo'q sakkiz, qiyomat kuni arshni toshiydigan 8 ta malak. 10inchisi yo'q 9, ayolning 9 oylik homilasidir. 11inchisi yo'q 10, Muso payg'ambarni, Muso alayhissalomni Shuayb payg'ambarni qo'lida 10 yil cho'ponlik qilishidir. 12inchisi yo'q 11, Yusuf alayhissalomni 11 ta akasi. 13inchisi yo'q 12, bu 12 oydir deb javob beribdi.